Orqamdan o'tma, non tushadi deb million marta aytgan emaslik kuchuklarga. Ma, ma, ma qizim. Mengachi? Seni Gulchona yopib qo'ygan. Onam ko'rmabdilarmi? Tasha. Ana buni ham tashlaylik. Sabzi ko'pi yoqqalik. Ma, bu yoqqa. Kecha hamsoyadan bitta non qarz olgani tez olib chiqib ber. Bering. Lam bilamay yuray. Qiz bolaga o'xshab yur. Yaxshi yuribman-ku. Ona, kompot qayoqqa qo'yay? Boshimga qo'y, boshimga. Shu gaz oldiga olib borib qo'ysang, issichasan shuni. Yemata. Shuni oldirganing. Men senga nima degandim? Folboks bu. Yaxshilikcha, agar ushlab olsam putingni ayiraman. Urasiz. O'zing kelsang urmayman. Ha, padaringga la'nat seni. Yiqilmay o'tsin. Bitta igna ipni topib kelish shunchalik qiyin bo'ldimi? A, bu yerda yo'q. Hozir men borib topsam nima qilaman seni? A, bo'lmasa kelib ko'ring o'zi. Ko'rshov. Bu hech narsani topolmay tumshug'in tagidagini. Mana uni nima shiqing? Hozir yo'q edi ana shu. Ko'zingni och, ko'zingni och bunday. Mana buni ochaman. Menga ham qolsin. Qolsin, bizaga ham qol. Nima? Men senlarga nasihat ichma deganmidim? Ichma, aka. Qopqog'ini bering. Bu issiq. Yoshlik sani o'ylamagan kim.